Assalomu alaykum, Кыргыз базар каналынын көрүүчүлөрү. Бүгүн 18-июль, күн болсо суббота, биз Жалал Абад областы, Манас шаарына караштуу Ынтымак дейбизби, Благовещенка дейбизби, бул жагы Благовещенка, бул жагы болсо Ынтымак мал базардабыз. Бисмилля деп, кудай буюрса, жылкы базардан баштайбыз. Сиздерге чоң ыраазычылык билдире кетейин деген жерибиз бар. Комментарийлериңиздерге чоң рахмат. Адамга дух берип, колдоп, жакшы комментарий жазгандарыңыз үчүн, жазгандар үчүн Аллах ыраазы болсун. Бисмилля деп, анда көз сөзү көп өтпөстөн, жылкы базардан баштайбыз анда. Бисмилля дегенде эле семиз жакшы экен, эркек болсо керек, эркек да экен, сатылган окшойт. Бисмилля деп, жылкы базарга кирдик. Адам жакшы эле, күнгө чагылышып жакшы көрүнбөй аткан болушу мүмкүн. Секеден, биринчи бээлерден баштайбыз, секеден айланып тарта беребиз. Алтын тууган 200 000 экен, э? Жашы алтыны тууган дейт, 200 000 дейт. Бойлору 1,60 бар, а бирок бийик экен, э? Жакшы эле бийик экен. Бисмилля. Бойлору бийик. Бисмилля. 200 ками бар дейт. 6-7ни тууган примерно дейт. Жашасы бул. Штатив что-то ойноп атат. 160тан дейт, мынасы 140тан дейт. Ошол ана күнгө чагылышып жакшы көрүнбөй аткан болушу мүмкүн. Жаштары кандай болуп калды? Бышты, а? Машалла. Байталдар. Бойлору примерно 1,5, туяктары таза. Мына 140 дегени. Бул 140 дегендин жашы кандай экен? То же самое дейт. Сондай эле дейт. İşte. 200 000 кеми бар дейт. Баласы эркек, ургач? Эркек, э? Ургачыбы? Баласы ургач экен. Канча, жашы кандай? 3-4 тууп койду примерно дейт. Көк канча? 240, жашы кандай? Жаш орто. Орто, мына торач? Тору. Торунун жашы эми орто. Муну 200 отур. Мында эле 200 атасызбы? Сана 200 атат экен. Мына мынасы бар экен, бул бирөөнүкү дейт. Жөн эле кармап турган, кармап турам дейт. Бул деле жакшы экен. Койгон беден раса сууга коюп атканда барып сетет. Мына күнгө чагылышып кандай чыгып атат? Өзүмө деле жакшы көрүнбөй атат туурасы. Ошондо жакшы бээлер экен. Үч бээ бар экен. Бойлору примерно 1,5дан. Наркы 175. 65, 175. Мынасычы? 250. 250. Семиз экен, өтө семиз экен ушунусу. Күнгө чагылышып жакшы кылып атса керек, э? Мына. Балам. 180 базар канча берип атат? Азыр сиздикин соодалашып атат? 75 берип атат. Жашы кандай мунун? Жаш 4 асы. 4 асы, машалла. Бою примерно 1,5. Эти жакшы экен. Сонун экен эти. Соода болуп атат. 165. Соода болуп атат. Пышты. Ha, 160 экен. Айбек. Жашы эмне экен? Пыштыбы экен ошондо? Ha, 7-8 тууп койгон бу. Пышты деп угуп алыптым мен. Информацияны не то берип коюп атыптырмын, кечирип коесуздар. Соода болуп атат. 30га барам. Şimdi соода болуп атат бул деле. Жашы пышты экен, 145 сурап атат экен. Экен, соода болуп атат. Туяктары ушу туягы. Жерде кичине жарасы бар экен. Атап калган жактары жакшыдай эле. Бойлору, бою 1,5ден үстү. 1,5, 1,60 ушундай. Эркек тайлар. Былтыркы кулундар болуп калабы ошондо? Эзгилебечи, майдалап эле берчи. Чоодо болуп атат бул деле. Болбойбу, 70тен барып бербейбиз. Тепке бир нерсе дегенче. 70тен берип атат, экөөнө 140 000 берип атат. Соода болуп атат азыр. Бул да соода болуп атат. Машалла. Эртемен деп жакшы болот экен. Жылкы базарда соода. Бир акабыздын совети менен постоянно биринчи жылкы базарга кире турган болуп калдык эле, жакшы. Жакшы болот. 76,5 миң сурап атат. Акам бербей атат. Соода болуп атат. 7 деп атасыз сиз, ака? 7 деп атасыз. Канча деп атасыз? Айтып атам, айтып. Эркек тайлар 95тен кеми бар дейт. Ошондо чырайлуу чырайлуулар бар экен. Жоош. Кайсы канал бу? Кыргыз базар деген канал экен. Жаңы ачтым. Жок, бар көптөн бери эле. 100 000 семиз. Мынасы? Мынасы 100 000. Жоош экен баардыгы. 110 000 сурап атат экен. Базар сразу сурабадыбы, эжеке? А? 97 сурадыбы? 97 000 сурап койду дейт. Аты пулу канча? Самат. А? Саяпкер. Ям күчтүү саяпкерлерден. Быйыл улакты жарсаң керек, аттарды даярдап атасыңбы? Көбөйтүп койдуң ошо эте. Качан чыгартасың аттарды? Өзүңкү? Иншалла. Күчтүү, күчтүү бала бул да. Атты. Атты богунан билет да эмне болуп атканын. Канчадан экен тайлар? 80ден эркек тайлар, а? Мына экөө 80ден, наркыларчы? 70тен. Мына экөө 70тен. А, ортодогучу? А, силер экөөсүзбү? Сен эркек тайлар. Şimdi мына дагы чырайлуу тайлар. Ушун экен. Эркек тайлар. Мынабы канчада? 100 кеми бар. Бул 70 кеми бар, а? Ошондо жакшы экен. Чырайлуу тайлар экен, наркынысы. Наркынысы да чырайлуу экен, өтө чырайлуу экен. Мунусу сал арыгыраак экен, ошого сал арзаныраак экен да. Эркек тайлар 80ден. Тегиз 80денби? 80ден кеми бар. 70тен кеми бар дейт. Ошондо жоош тайлар экен. Эркек тайлар. Беркинси 75пи? Наркысы 90 000. Ошондо. 90 000, 75 000 дейт. 95тен кеми бар дейт. Базар сурады, сурай элек укам. Базар сурады, сурай элекпи? Канчадан сурады? Түшүрдү да 93 мен 92 92ге бербедиңер муну? Жок. 92ге берем. Ha, 92ге берем да. Базар өзү канча сурады аларман? 94. Үлкөн дагы. Эрте туруп келген үчүн кичине чарчап атат окшойт. 110 дедиңиз, а? Базар канча сурап атат, ака? Сура элекпи? Машалла, жакшы экен. Бойлору 1,5. Почти. Баары берси тумшуктары, баштары сонун экен. Бир аз эти арыгыраак. Болот да. Кулакка чабылып алгандан кийин, үйүргө коюлуп алгандан кийин. Жакшы. Эркек тайлар. Сөөк сабактуу жакшы экен. Мынасы арыгыраак экен, мынасы эти сонун экен. Өзү канча деп атат экен? 200 деп атасызбы, машалла. 140 000 берди, бербей атасыз. Соода болуп атат. Мунусун канча деп атасыз? 200дөн деп атам да экөөнү. Ha, 200дөн кеми бар деп атасыз, машалла. Жакшы. Жакшы экен. Биз акабыз баягы окшойт. Дыйкан окшойт. Кара 120, машалла. Мынасы 100 000 экен. Мына жакшы экен. Эркек тайлар. Эркек, э? Эркек тайлар. Наркы 100, 105. Мынасы? 115. 115 000 деп атат экен кара кашка. Үч туягы ак экен. Эти орто. Торусу семиз. Бойлору примерно 1,5 жетпеген. Ушундан секер 1,5, 1,5га жетпеген. 120 000 деп атат экен. 110 000 берди акабыз. Эти өтө сонун экен ака. Өтө мощный экен этичи. 110 берип атат, соода болуп атат. 110 000 берип. 110 000 берип атат, бербей атат. Жакшы экен бирок. Эти ошо сонун ака. Мынасы 110? 100. Машалла. Мына 110 деген бойлор бийик экен. Жемде тургандар окшойт, а? Жемде багылган бекен булар? Эттери жакшы экен. Машалла, эркек тайлар. Канчадан досуз, ажеке? 90 100'den. 90 100дөн. Эттери сонун экен. Эттери жакшы экен. Жаш çıktı. Эти жакшы чыгат. Көп көргөн эмес дейт. Мынасы деле өтө семиз экен. Эти сонун. Kanlı kulda et zor çıktı. 110 000ден байталдар. Жашы кандай болуп калат? Кунан байталдар экен. 100 000ден сурап. Жубуна. Экөөнү 100 000ден сурап тур, 200 000ге. Ушулар жакшы экен. 160 000 деп атат экен. Жашы кандай? Кышты болуп калыптыр. А. Жанагы го. Биринчи тарттык го, ошол экен. 160? А, 180, мунусу 160, а? Эттери өтө сонун экен, багылган. Жемде тургандар экен. Асы күнгө чагылышып жакшы чыкпай аткан болушу мүмкүн. Эттери өтө сонун экен экөөнүн тең. 130го соода болуп атат экасы. Туугандар, ушу менен видеобузду аяктайбыз. Үй бүлөңүздөргө тынчтык, амандык, чарбаңыздарга береке. Видео жакса, лайктан басып, комментарийге жакшы сөздөрүңүздү жазып койгонду унутпаңыздар. Албетте, жылкылар көп. Бул жакта булакка чабылып отурган аттар бар дегендей. Бул жакта тартыш кыйын. Бул жакта болсо, албетте, баардыгына тартыш кыйын. Эми тартыш тарта беребиз. Кээ бирөөлөр тартпа дегендер болот, сүйлөгүсү келбегендер болот, баасын айтпагандар болот. Ошолорду биз тартып чыгарбайбыз. Туура түшүнөсүздөр. Кечээ комментарий жазган экен бир тууганыбыз. Толук тартпайсыңбы, антип тартпайсыңбы, мынтип тартпайсыңбы деп. Кана биз деле сиздерге толук маалымат бергибиз келет. Биз ушунча келгенге жараша толук маалымат, анан жакшы видео кылып, сиздерге жакшы кылып чыгарганга аракет кылабыз колдон келишинче. Бирок бул базар, ар кыл адам болот дегендей, ар түрдүү адам болот дегендей. Маанайларына карап. Ошондой сөздү көп узартпай эле коеюн, туугандар. Үй бүлөңүздөргө тынчтык, амандык, дагы бир жолу. Чарбаңыздарга береке. Лайк басканды унутпаңыздар. Анан рекламалар боюнча кайрыла бересиздер. Кудай буюрса, кызматтабыз.